To'xtab turing, shoshmang. Boring, kiyma. Yo, keling, berib chiqsin. Onangni sikaman sani o'ziman. Onangni ko'tiga sikay. Ay, turing, onasini sikka nima bo'ladi? Shu turimizni sikishamizmi? Dala o'qi onangni. Tur, tur. O'qi onangni sikka tahorat. Bugun mana 2024-yil 6 dekabr chet el qonunlariga asosan asoslanib Odil buyo bilan Ali Bolatni batamom er-u xotin deb qabul qilamiz. Mana bu yerga qo'l qo'ying. To'xtab turing, shoshmang. Boring, kiymas, kiyib kelavering. Voy onangni Qo'y. Kelin noz chekadimi? Ha? Yo'q, chekmaydi, chekishni bilmaydi. Ha deyapti-ku. Yo'q. Yo'q dedim. Eshitmadingizmi? Yo, quloq yaxshi eshitmayaptimi? Men cholimga ha deyapman men, gapiruvdi. Quloq eshitmaydi-yu quloq. Sen bunaqa qilasan nima? Sen, ey, to'xtab tur. Kampiringga nos berasan, nosni og'ziga soladida, og'ziga nosni. Senga qarab dumaloq nosmi? Ha, Dumaloq nosmi? ha. Og'ziga soladida nosni otib turib, senga qarab tuflaydi nosni. Qo'tag'imni yebsan, bor uyingni amikasi, o'rningni sikay seni kal, g'urbatda. Onangni ko'tiga sikay, onangni sikay seni. Ye, onangni ko'tiga sikay. Va ta ta buyoqqa kel. Voy onangni sikiylar bilan. Bo'pti. Sen to'rt oyoqlab turgin, kampiring minsin, seni bir круг aylantir buni. Qo'tag'imni yebsa blok qiladi. Yo'q, unaqa blok qiladigan shart ber. Hey, долбоёб! Eshak qilib minsa seni blok qilmaydi. Onangni ko'tiga sikay, yo'q. Yo'q. Yo'q, men xotin yelkamga chiqargan inson emasman, man shu yoqqa. Onangni sikay. Bo'pti, qarasi. Menga qara, xotining 2 litr suv ichsin. 2 litr, 2 litr suv ichadi, onangni sikay seni. O'zi bu 2 litr qon yo'q unda. O'zi 1,5 litr kudi. Так. Qanaqa shart bersa bersin, shart berishni o'zi ham bir qiziq, интересный. Shart berib ham bo'lmaydi ekan bularga. Menga qara, bo'pti. Xotining ko'tiga bir tep, bir marta. A shartini berib boshini tugasa keyin biz boshqa mana. Keling. Mana. Bir tep. Mana shunday turaman. Bosa.